Obunachilar, O'lmasni tanigan taniydi. 10 yillik tajriba ega. Man 1 yil bo'lgan bo'lishi mumkin, 2 yil bo'lgan bo'lishi mumkin антирадар sotib прошивка qilishimga. Bu 25 mingga прошивка qilsa, man 30 mingga прошивка qilaman. Bu lekin zo'r tushunadi. O'lmas, антирадар lar ko'ryapsiz, har xili bor. Qaysi biri eng kuchli? Qarshiliklarga qarab ayting, negativga Hozir qarab. Mana bugungi kunga, mana 25-yilga eng kuchli radar hozir mana Silverstone'ni Doppler Pro modeli. Chunki hozir hozir ko'raylik, sababini tushuntiraman. Bunda ikkita RNA bo'ladi. Ham Wi-Fi'da обновить bo'ladi. Multiradar orqadan kamida 600 metr, oldidan 1 kilometrdan aytadi. Hali bunga tengi yo'q radarlar ichida. Endi buni ichiga qolib ketganlar aytaman. Buni tengi yo'q deb aytdi. Bu qurol bo'ladi. Mana bu qolgan антирадар larni ham choyini ichib qo'yadi. Mana shu yerdan любой bittasini tanlanglar, любой bittasini. Любой bittasini tanlanglar, choyini ichib qo'yishini videolari Bu ham- ham bor, ko'rsatib beramiz. Bu ham yomon model emas. Bunda faqat Wi-Fi yo'q Sochi Pro'da. Multiradar orqadan 300-400 metr bemalol aytadi. Hamma haqi bitta aytib ketingda. Hamma yo'q bo'ladi. 2006 markalarga unaqa chalmaydi. Sizlarda qanaqa антирадар otini biladigan антирадар bo'lsa, sizlar faqat o'shani ishlatgansizlar, bularni ishlatib ko'rmagansizlar. Bundagi hamma память ni o'chirsa bo'ladi, boshqalarini o'chirib bo'lmaydi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, Yaqinlashtirib ham ko'rsangiz bo'ladi. Ikkita elina turadi. Taksistlar uchun bunisini tavsiya qilamiz, boylar uchun bunisini tavsiya qilamiz. Kimga qanaqasi Ya, kerak unaqa bo'lsa, odam ajratmang aka. Ajratmaymiz. Ya, unaqa odam ajratmang. Faqat farqini tushunib olishsin. Orqadan 300-400 metr oddiy dehqoncha klientlarga tushuntirganda, mana 600 metr orqadan. Ha. Farqi shunda Bu bo'ladi. Ajratish emas, buni qo'yishsa, boyagi boshqa антирадар lardan kuchliligini ham aytib o'tamiz. Shunaqa. Shunaqa. Ikkalasini yonmay qo'yganda 2 sekund, 3 sekund oldin aytadi bu, undan keyin aytadi. Negativlar eshitdinglarmi? Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, xohlasanglar, O'lmasni o'zi olinglar, xohlasanglar, menga kelinglar. Xohlasanglar, orqalardan ham bor. Sog' bo'lasizlar.